Assalomu alaykum, hurmatli odamlar. Qarashda va baxtli tirib yurtimizda ham teatr turkim xabarlar bilan tanishtirgan vatan xabarlari gaplashmoqdasiz. Как мы играли, нужно молиться за здоровье президента. Я прижимаю в другую. Ушел Акбар Великий, Сырдар Вождь, Туркмен Баши, отец. Assalomu alaykum, hurmatli odamlar. Rashid Baqvi taraf yurtimizda aqiy tayyorlar kim xabarlar bilan tanishtirgan vatan xabarlari gaplashib boshlayapsiz. Rashid Baqvi taraf Turkmeniston davlatimizda hurmatli prezidentining parafat yo'lbosligini alib borgan ishlar beqaror davlatimizning matiyari to'g'ri ruhini layiq yo'llar orqali ustunlik ro'vanshani. Keptang davomini aqiy muhim voqealar edid vatanimizning o'qullik hem sa'dlashib o'tish bilan o'ng variantini ayon edib, milliy liderimizning ta'lalari bilan ishning Turkmen xalqining behvidinin Uralyanun orqodiyan. Gelin son mekhum muaqaları olorun idri derli gonshu gizhkacha sersaladiyan.